Poytaxtdagi Navoiy shoh ko'chasida bir yo'nalishda 4 ta tasma mavjud bo'lib, tasmalarning o'ng tomondagi eng chetkisi yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan va ko'rib turganingizdek 5 va 9 axborot ko'rsatkich belgisi o'rnatilgan. Shuningdek, A harfi ko'rinishidagi yo'l harakati qoidalarida 123 raqami bilan belgilangan yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmani bildiruvchi yo'l yotiq chiziqlari ham chizilgan. 123 yo'l yotiq chizig'i bilan belgilangan hamda 59, 511, 512, 513 axborot ko'rsatkich belgilaridan ajratilgan yo'nalishli transport vositalarining harakatlanishi uchun mo'ljallangan tasmalarda boshqa transport vositalarining harakatlanishi va to'xtashi taqiqlanadi. Yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmasi bor yo'llarda o'ngga burilmoqchi bo'lgan haydovchilar mana bu kabi uzuq-uzuq chiziqlar bor joydan alohida tasmaga qayta chizilishlari va o'ngga burilishlari mumkin. Agarda chiqadigan yoki tushadigan yo'lovchilar bo'lsa, haydovchilarga yo'nalishli transport vositalarining harakatiga xalaqit bermaslik sharti bilan alohida tasmaga o'tishga ruxsat beriladi. Bunda qatnov qismining chetki o'ng qismida yo'lovchilarni chiqarib yoki tushirib bo'lgandan so'ng, haydovchilar alohida tasmani bo'shatish choralarini ko'rishlari zarur. Shuningdek, ko'chadan yoki biron obyektdan harakatlanib chiqib, o'ngga burilgan haydovchi yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmani bo'shatish choralarini ko'rishi lozim. Mazkur videoni tasvirga olish jarayonida yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmaga hech qanday sababsiz o'tib harakatlangan va to'xtagan transport vositalarining guvohi bo'ldik. Siz to'xtab turgan tasma yo'nalishli transport vositalari uchun ajratilgan. Ko'rgan bo'lsangiz, A harflari tushirilgan. Bu joylarda faqatgina yo'lovchingizni tushirishga va harakat davom etishga ruxsat beriladi. Lekin sizga to'xtashga ruxsat berilmaydi. Chunki bu yerda bu aynan mana shu tasmada yo'nalishli transport vositalari avtobuslar harakatlanib keladi. Gazetlar. Yo'linda va litsenziyasi bor bo'lsa, taksi so'rab bo'lsa. Litsenziyangiz sizga yo'nalishli transport vositalari uchun ajratilgan tasmada to'xtab turishga ruxsat bermaydi. Yo'nalishli transport vositalarining alohida harakatlanish uchun mo'ljallangan tasmada siz to'xtab turibsiz. Qoidani buzyapsiz. Yo'l harakati qoidalarining 132-bandiga muvofiq yo'nalishli transport vositalari harakatlanish uchun mo'ljallangan tasmalarda harakatlanish, to'xtash taqiqlangan. Agarda o'ngga burilmoqchi bo'lsangiz, mana bunday uzuq-uzuq chiziqlar bor. Shunga kirish orqali qayta tizilib, so'ng o'ngga burilib ketish mumkin bo'ladi. Lekin siz to'xtashingiz hozir qoida buzarlik. Bunday holatlarning oldini olish, haydovchilarda belgilangan qoidalarga rioya qilish bo'yicha ko'nikmalarni shakllantirish, shuningdek, yo'nalishli transport vositalarining erkin va xavfsiz harakatlanishini ta'minlash bo'yicha mutaxassislar tomonidan alohida tasmalarni mana bu kabi belgi yoki lentalar bilan vaqtincha boshqa tasmalardan ajratish bo'yicha takliflar o'rganilmoqda. Turkiya davlatida shunaqa borki, metrobus deydi, faqat avtobus uchun qilingan, faqat simlar tortib qo'yiladi bo'ldi. O'sha yerda faqat avtobus yuradi bo'ldi. Taksistlar xohlagancha bangilab, sirasi o'nga oladi, biz ham yengil mashinasi zo'rg'a to'xtata olamiz. Katta mashinani gapirmasa ham bo'ladi. Yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmalarni poytaxtda bir yo'nalishida 3 vondan ortiq tasmasi bo'lgan bir nechta ko'chalarda tashkil etish rejalashtirilmoqda. O'ng tomonga burilmasa ham hech qanday sababsiz qoidalarning 132-bandini buzgan holda yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmaga o'tib harakatlangan haydovchilar uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasiga ko'ra bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima jazosi belgilangan. Shuningdek, ajratilgan alohida tasmada sababsiz to'xtagan haydovchilar uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.6 moddasi tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari miqdorida jarima jazosi belgilangan.